havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugun 5-may payshanba. Pragadagi studiyada men Hurmat Bobojon. Birozdan so'ng bahs onlayn eshitilishi boshlanadi. Bugungi mavzu o'zbek familiyasidagi of evadan voz kechishga zarurat bormi? Demak, muloqot 4.5 daqiqadan so'ng boshlanadi. Siz ham muloqotga qo'shiling. Ungacha so'nggi soat xabarlari bilan tanishib olsak. Qamchiq dovonida chorshanba kuni sodir bo'lgan ko'chki oqibatida 5 kishi nobud bo'ldi. 6 kishi qutqarib olindi. Bu haqda O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirligining matbuot xizmati xabar qildi. Vazirlikka ko'ra 4-may kuni soat 14:00 atrofida Qamchiq dovonining Namangan viloyati Pop tumaniga doir qismida 13300 metr kub hajmda ko'chki tushgan. Ko'chki ostida 2 avtomashina qolib ketgani aytilmoqda. O'z vaqtida bajarilgan tadbirlar oqibatida 6 kishi qutqarib olindi deya bildirdi O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirligi. Qamchiq dovoni orqali O'zbekiston aholisining 1/3 qismi istiqomat qiladigan Farg'ona vodiysini mamlakatning qolgan qismi bilan bog'lovchi yagona avtomagistral yo'li o'tgan. Strategik ahamiyatga ega ushbu dovon orqali kuniga 10-15 ming avto ulov qatnashi aytiladi. Global iliqlashuv oqibatida ichimlik suvi taqchillashib borishining iqtisodga ta'sirini o'rganib chiqqan Jahon banki mutaxassislari suv resurslaridan to'g'ri foydalanmaslikning milliy mahsulotlar hajmiga oqibatlari haqida ogohlantirdi. Jahon banki maxsus hisobotida 2050 yilga borib ichimlik suvi taqchilligi oqibatida Yaqin Sharq va Afrika iqtisodining 14%gacha, Markaziy Osiyodagi yalpi milliy mahsulot hajmining esa 11%gacha qisqarishini bashorat qildi. Ayni paytda bank tahlilchilari Markaziy Osiyoda mavjud suv zaxiralaridan oqilona foydalanish yo'lga qo'yilsa, mintaqada o'z iqtisodini 2050 yilgacha aksincha 11%ga o'zgartirish imkoni borligini qayd qildi. May bayrami kunlari Qozog'istonning turli shaharlarida rasmiylarning chet elliklarga yer sotish yoki ijaraga berish rejasiga qarshi ruxsat etilmagan mitinglar davom etdi. Shunday stixiyali mitinglardan biri 4-may kuni Uralsk shahridagi markaziy maydonda o'tkazildi. 1-may kuni esa Qizil O'rda shahrida o'tkazilgan mitingga 500 ortiq odam yig'ilib, rasmiylardan yer bilan manipulyatsiya qilishni to'xtatishni talab qilganlar. Yig'ilganlarni ichki qo'shin askarlari o'rab olgan, keyinroq politsiya odamlarni maydondan chiqib chiqarib, mitingni tarqatib yuborgan. Jenevuzan shahridagi miting esa tinch o'tgan, yig'ilganlar oldiga shahar hokimi, prokuror va politsiyachilar kelgan. Oktoba shahrida norozilar 2-bor mitingni uyushtirmoqchi bo'lgan, biroq rasmiylar shaharning markaziy maydoniga suv purkagichlarini keltirib qo'yganlar. Respublika nashri xabariga ko'ra, bu yerda 10 odam qo'lga olinib, ma'muriy jazoga tortilgan. Eslatib o'tamiz, 24 aprel kuni Qozog'istonning Atirao shahrida, 27 aprel kuni Semey va Aktobeda, 28 aprel kuni esa Aktauda xorijliklarga yer sotilishiga qarshi ruxsat etilmagan ommaviy mitinglar bo'lib o'tgan edi. Turkmaniston prezidenti Qurbonqulov Berdimuhamedov Saudiya Arabistoniga tashrifi chog'ida 3-may kuni Makka-yi Madinani ziyorat qildi va turkman vazirlari hamrohligida umra ibodatini ado etdi. Bu haqda Xronika Turkmenistana nashri xabar qildi. Masjidul Haram tafovidan so'ng Berdimuhamedov Madinai Munavvaraga yo'l olgan. Shundan so'ng Turkmaniston prezidenti Qurbonqulov Berdimuhamedov 4-3 may kunlari rasmiy tashrif bilan Saudiya Arabistoniga yetib kelgan. Xalqaro valyuta jamg'armasi mutaxassislari 10-18 may kunlari Ukrainada maxsus missiyani amalga oshiradi. Missiya Kiyev hukumati o'tkazayotgan islohotlar Ukraina iqtisodini qutqarish uchun ajratilgan 17.5 milliard dollarlik qarzning navbatdagi qismini berish uchun yetarlimi degan savolga javob topishi kerak. 14 aprel kuni Vladimir Xirosman Ukraina bosh vaziri sifatida ish boshlashi arafasida Xalqaro valyuta jamg'armasi bosh direktori yangi hukumat boshqaruvini yaxshilab korrupsiyaga qarshi jiddiy kurashmasa qutqaruv dasturi to'xtatilishidan ogohlantirgan edi. Xalqaro valyuta jamg'armasining Ukrainaga va'da qilingan dasturi Kiyev hukumatining muhlati kelgan qarzlarni to'lash va iqtisodiy siyosiy islohotlarni moliyalashtirishni ko'zda tutadi. 17.5 milliard dollarlik qarzning 1/3 bo'lagini Kiyevga berish bu pullarning korrupsiyalashgan hukumat rasmiylari tomonidan o'g'irlanish ehtimoli bilan bog'liq xavotirlar ortidan oktyabr oyidan beri to'xtatib qo'yilgan edi.
Assalomu alaykum. Ozodlik to'qinlarida bas onlayn eshitirishi Pragadagi studiyada men Sadriddin Ashur va Alisher Siddiq. Bugun bas onlayn mavzusi o'zbeklar familiyasidagi ovu yevlardan voz kechishga zarurat bormi degan mavzuni munozara qilamiz. Bu mavzuni munozara qilish uchun bugun biz jonli efirimizga mutaxassislarni taklif qildik. Jumladan Haydarbek Bobobekov, tarix fanlari doktori, Turon fanlar akademiyasining akademigi va prezidenti, Leibniz nomidagi Yevropa tabiiy fanlar akademiyasining akademigi, Markaziy Osiyo xalq akademiyasining akademigi, Turon tarixi jurnalining bosh muharriri, hurmatli professor domlamiz va ularning opponenti esa filologiya fanlari nomzodi, tilshunos olim Baxtiyor Isabekov bo'ladi va ular bilan biz bahsni boshlanguncha biz bilan bog'lanish imkoniyatlari. Marhamat Alisher. Ayni paytda mana tinglovchilardan savol kelyapti. Ashur degani nima degani deb so'rashyapti. Bu Ashurovmi? O'zi Ashur degani nima degani deb so'rashyapti. Ashur degani Ashuro degani. Ashuro degan oydan, ya'ni ota-bobolaringiz Ashuro oyida tug'ilgan bo'lsa kerak, shundaymi? Shunda Ashur bo'lib qolgan. Xo'sh, siz ham o'z ismingizni ofdan qutqarmoqchi bo'lsangiz yoki of Yevani qoldirmoqchi bo'lsangiz, bu haqdagi o'z fikrlaringizni, demak, dastur davomida bildirishingiz mumkin. Men esa biz bilan bog'lanish usullarini yana bir bor eslatamiz. Demak, Skype orqali Ozod ovoz, Ozodlik onlayn ishlayapti. Hoziroq qo'ng'iroq qilib bahsimizga qo'shilishni boshlashingiz mumkin. Bundan tashqari WhatsApp, Imo, Viber orqali qo'ng'iroq qilish mumkin. WhatsApp +42 0 724 971 539. Va +42 0 602 612 713. Viber +42 0 602 612 713. Imo +42 0 724 971 539. Demak, atigi ikkita raqam bor. Ular ham WhatsApp, ham Viber, ham Imo'da bor raqamlar, demak, saytimizda. Dasturni qanday eshitish mumkin? Saytimizga kirib ozodlik.org YouTube portali orqali bizni tinglash va eshitish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Dasturni jonli tarzda Facebookdagi sahifamizda Ozodlik radiosidagi Facebookning demak Ozodlik radiosining Facebookdagi sahifasiga kirib jonli eshitish tugmachasini bosing. TuneIn radio ilovasini o'rnating. Umuman Telegram dasturini o'rnatsangiz, hammasini batafsil tushuntiramiz. Shaxsan hech qachon vaqt ayamaymiz. Har bir tinglovchiga, har bir o'quvchiga hammasini alohida tushuntirishga tayyormiz. Bu bahs onlayn eshitirishi, biz bilan birga qoling. Bu mavzuni tanlashimizga sabab Tojikistonda mana yaqinda 29 aprel kuni yangi tug'ilgan chaqaloqlarga ruslarga xos qo'shimcha bilan tugaydigan familiya berishni man etuvchi qonun kuchga kirgani bo'ldi. Ya'ni yangi qonun mamlakatda milliy o'zlikni shakllantirishga qaratilgani aytiladi. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon tojikistonliklarni slavyanlarga xos ismlarni tanlamaslikka chaqirgan, ya'ni ov-yev qo'shimchalari o'rniga endi ularda zot, pur, i hamda far suffikslari kiritiladi. O'zbekistonda ham shu paytgacha chaqaloqlar familiyalariga ruscha qo'shimchalar qo'shib yoziladi. Shu paytgacha, masalan, mana mustaqillikdan beri garchi til haqidagi qonun qabul qilingan bo'lsa-da, bu qonunda har bir shaxs o'z millatidan qat'iy nazar o'z ismini, ota ismi, familiyasini milliy tarixiy an'analarga muvofiq yozish huquqiga ega bo'lsa-da, lekin shu paytgacha negadir o'sha ov ye familiyalarni olish urf bo'lib kelyapti. Endi tug'ilgan chaqaloqlarni bu ruscha suffikslardan xalos etish vaqti kelmadimikan, shunga bir zarurat paydo bo'lmadimikan degan bahsni vujudga keltiryapti. Aytgancha sal qoldi esimdan, yodimdan ko'tarilishiga. Demak, Odnoklassniki sahifamizga kirib siz ham, demak, so'rovda qatnashishingiz mumkin. Hozircha so'rov natijalarini hoziroq ko'rishingiz ham mumkin. Marhamat, Odnoklassniki sahifamizga tashrif buyuring.
Demak, boshladik. Kim endi bizda kim qarshi mana shu off if bo'lishiga kim qarshi? Bizga qarshi Baxtiyor Isabekov, filologiya fanlari nomzodi, tilshunos olim. Bo'lmasa shu kishidan boshlaymiz. Baxtiyor aka, sizga 1 minut vaqt. Marhamat, shu vaqtdagi pozitsiyangizni ayting. Umumiy pozitsiyangiz. Marhamat. Yaxshi, assalomu alaykum. Bitta narsa, bu men qarshi emasman bunga. Ya'ni umuman haligi uni ishlatmaslik kerak yoki ishlatish kerak degan ma'nodagi qarshilik yo'q menda. Menda o'shani qo'llash lozimmi, yo'qmi, haligi sizlar qo'ygancha zaruratmi degan narsaday qarash kerak bo'ladi. Chunki men qarshi bo'lsam uni foydasi yo'qligini bilamanda. Men uni foydasi haligi rusini olish bizlarga nima manfaat beradi degan narsa nuqtai nazaridan yondashmoqchiman. Gap shundaki, of if bunday olib qaraganda bir shakl sifatida oilani, bir oilani aks ettirishi yoki oilani davomini aks ettirishi sifatida o'zi beg'araz narsa, lekin unga milliy nuqtai nazaridan qaraladigan bo'lsa, milliy nuqtai nazaridan qarasa, of if bu bizni oilamizga urush oilani aks ettirishga kishilarni familiyasi deymiz, familiyasini aks ettirishga o'ris istilosi bilan birgaga kirib kelgan va biz mustaqil bo'lgandan keyin ham o'shandan o'ris istilosini, o'ris ta'sirini, ya'ni istilochilar ta'sirini aks ettirib turadi. Mana shu jihatidan buni men davom ettirish tarafdori emasman, ya'ni Tojikistondagi o'sha qabul qilingan o'sha qarormi, qonunmi, men tarafdoriman. Rahmat, Baxtiyor aka. Baxtiyor aka, rahmat. Hozir endi sizni opponentingizga so'z beramiz. Tarix fanlari doktori professor Haydarbek Bobekov. Domla, nima uchun siz mana of if shular qolishini tarafdorisiz? Marhamat, 1 minutda ayting, keyin bahsni davom ettiramiz. Rahmat. Birinchidan, mana shu hali bosqinchilarni, rus bosqinchilarini asorati degan ma'noda, agarda shunday shu nuqtai nazardan yondashadigan bo'lsak, biz samolyotdan boshqa hali ko'p so'zda kirib kelgan kosmonavtika, hokazo, hokazo, demak ulardan voz kechishimiz kerak yoki o'sha Rossiyadan kelayotgan har xil buyumlar, narsalar, ulardan voz kechishimiz kerak, chunki u ham ruslarni eslatib turadi. Birinchidan, biz agarda of va yev ularni qoldirsak, masalan Bobobekov Haydarbek Nazirbekovich, dadamiz Nazirbek, mana ayrimlari dadasini ismini familiyaga aylantiryapti. Masalan Haydarbek, Haydarbek Ulug'bek deb ham aytishyapti. Lekin men misol uchun aytayapman. Bu yerda agarda Bobobekov, mani dadamni familiyasi Bobobekov, men o'zim ham Bobobekov, o'g'lim ham Bobobekov, uni o'g'li, ya'ni mani nevaram ham Bobobekov, ya'ni mani sulolam shu Bobobekov bilan davom etyapti. Tushunarli. Hali 100 yil bo'ladimi? Rahmat, domla. Nuqtai nazarda. Tushunarli, rahmat. Biz siz tushundik, demak asosiy pozitsiyangiz, demak sulola yo'qolmasligi kerak. Bobobekovlar bo'ladimi, masalan, sulolasi. Menda bo'lsa Ashuruflar sulolasi bo'ladimi yoki Alisherda bo'lsa Siddiqovlar sulolasi bo'ladimi, shunday bo'lib qolishi kerak sizni pozitsiyangiz. Rahmat. Endi apparentizga sizdan kelib, so'zlaringizdan kelib chiqib savol bermoqchiman. Baxtiyor aka, mana domla aytayaptilarki, kosmonavtika, rus buyumlari, umuman mashinalari, avtomobillar va boshqa-boshqa shu ruslar istilosidan keyin kirib kelgan narsalardan voz kechish kerak. Bunda mantiq qayerda qoladi deb aytayaptilar. Nima deysiz shunga? Men yaxshi tushundim sizni. Gap shundaki, ulardan voz kechishni o'zi bu juda ham kerak bo'lgan narsa. O'shalar aytgan so'zlarni ichida masalan samolyot degan narsani o'zi na mantiqan to'g'ri keladi. U boshqa. Umuman olganda of if ham o'sha samolyoti ham boshqalari ham bizlarga zo'rlab kiritilgan narsa. 20-chi yillarda bu jihatdan o'sha Chig'atoy guringini qattiq haligi tanqid ostiga olgangina emas, ularni tazyiqqa uchragan ham. Demoqchimanki, bunday so'zlar agar shunday kirib kelganda edi, unda uni tushunsak bo'lardi. Ular zo'rlik bilan kiritilgan so'zlar. Bizni haligi oldin ruslashtirish va keyin o'sha sovet xalqini hosil qilish uchun yagona tilga intilish. Baxtiyor aka, mana shu ma'noda biror bir davlat tajribasini misol qilib keltira olasizmi?
keltirganda mana Turkiyani keltiramiz, o'sha bizning qardoshlarimiz 20-chi yillarda u ham ular ham juda katta ishlar qilishdi va eng muhimi men aytadiganim o'sha men hali hozir aytilgan so'z samolyotni masalan uchoq bilan ifodalanishi bu bizni umuman o'zbek, umuman turkiy tilda gaplashadigan har qanaqa haligi tili chiqqan boladan tortib qari mo'ysafid boshqa tilda chiqqanlar hammasiga tushunarli bo'lgan so'z va ayni paytda o'sha uchadigan narsa haqida bolaga til o'rganayotgan paytda informatsiya beradigan narsa samolyotni informatsiya olish uchun kishi undan axborot olish uchun samolyotni sam o lyotni bilish kerak va buni anglash kerak ya'ni o'sha atamani tushunish uchun oddiy so'z sifatida qo'llash emas tushunish uchun u harakat qilish kerak rus tilini qoidalarini bilish kerak bo'ladi qarang Baxtiyor aka yana bir savolda sizga chalkashlik sodir bo'lmaslik kerak mana Baxtiyor Isabek desangiz qaysi biri ismi qaysi biri familiya bo'lib qoladi bir qanaqadir adashish, sulolani yo'qolishi degan narsa paydo, chalkashlik yuzaga kelib qolyapti-da agar shunaqa. Mening nazarimda hech chalkashlik yo'q. Gap shundaki, masalan, deylik, biz shoir yozuvchilarimizda hech adashtirmaymiz. Birinchi ismi keladi, keyin familiya keladi. Tartib degan narsa bor. Bizning tilimizda tartib. Ya'ni first name, second name deganda inglizchasiga. Birinchi va ikkinchi, ya'ni birinchisi ism, ikkinchisi familiya. Ha. Bizda o'sha tartib bor, til qoidalarining ichida tartib bor. Mana masalan Abdulla Qodiriyda qaysi biri familiya, qaysi biri haligi ism ekan deb o'tirmaysiz-ku. Rahmat. Alisher Navoiyda ham xuddi shunaqa. Baxtiyor aka, rahmat. Endi men opaning tezdan so'ramoqchiman. Mana aytayaptilarki, tartib yo'qolmaydi deyaptilar, domla. Eshityapsizmi? Men yaxshi eshitdim. Birinchidan bitta samolyot bilan kelib chiqish kerak emas. Madaniyat, fan rivojlanish natijasida yangi so'zlar kirib kelishi bu tabiiy narsa. Mana misol uchun 1897 yili Vladimir Petrovich Malevkin lug'at yozgan. Mana shu kichkina lug'at deyiladi. Shunda u hisoblab chiqqan rus so'zligida mana shu 1897 yili 113 ta o'zbek, tojik fors va arab so'zlari kirgan deydi. Aktivniy pozitsiya aytyapti ruschada. O'zbeklarnikini ham ko'rib chiqqan. 112 ta ruscha so'z kirgan ekan. Shuni bemalol tushunib, shuni uchun hayotda tatbiq etib borilayotgan o'zbeklarda 112 ta so'z ekan. Demak, davr o'tishi bilan mana shu bizda yo'q so'zlar ruslardan kirib keladi. Bitta samolyot xo'p, televizor nima deysiz, kompyuter, yaqingacha bu paydo bo'lmasdan bilmasdik-ku. Domla, bu yerda apparentiz aytayaptilarki, asosiy nima, yana shu milliy o'zlikni yana qayta shakllantirish kerak. Mana o'zbeklar va bir turkiylardir. Bu ov, yevlar bizga yot narsa deyapti va bizga yopishtirilgan narsalar, qo'shimchalar deyapti. Bundan biz mana endi chaqaloqlarda hech bo'lmasa shunga nima qilsak, bir 20 yilda bu narsa o'zgarishi mumkin degan fikrni aytayaptilar. Bunga nima deysiz, domla? Yo'q, endi bitta haliga demokratiyasi bor. Masalan, hali buyruq chiqazib, albatta shuni olib tashlash deb aytish bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Bu ota-onani o'zini ixtiyoriga qo'yilish kerak. Mana misol uchun mani familiyam, ismim dadamdan olganman. Ismimni dadam bergan. Endi shuni men hozir saqlab qolaman. Men qanaqa qaror chiqsa ham. Endi boringki men o'zbekman. Haqiqatan o'zbekman. Lekin hayotda o'zbek eri xotini tojik misol uchun tojik ayoli. Yoki boshqa millatda. Ularga qanday tojikcha ism berish kerakmi yo hali ikkinchi oilani ikkinchi odamdan qo'yish kerakmi? Masalan, tojik o'zbek. Qaysi ismni qo'yish kerak? O'zbekcha ismmi yoki tojikcha? Bunaqangi hayotiy narsa to'qnashadi baribir. Majburan qo'yish mumkin, lekin men ishonchim komilki, bar o'sha ota-onani orzu umidi uzilgan bo'ladi. Albatta, domla. Domla, men siz tushundim. Albatta, mana siz aytyapsizki, har bir kishi o'zi tanlash huquqiga ega deyapsiz. Mana hozir Amerikadan o'zbekistonlik rassom Omon Aziz biz bilan aloqaga chiqdilar. U kishi sobiq ittifoq paytida shu ov yevdan kechganlar. Omon aka, assalomu alaykum.
Aleyküm selam. Siz nima deysiz bu fikrga? Bu ov yevlarni masalan kelajak avlod uchun saqlab qolish kerakmi yoki shu hozir endi bir chaqaloqlardan boshlab to'xtatish kerakmi narsani? Endi aslida mening nazarimda mustaqillik aslida shu ism sharifdan boshlanishi kerak bo'lardi. Demoqchimanki, men hamma vaqtdan o'sha maktabda o'qib yurganimda men ov yevlarga qarshi edim. Chunki bizda juda ham chiroyli o'zimizni ismi shariflarimiz bor-ku. Masalan, hozirgina domlalarimiz yuqorida aytdilar. Shu hamma Abdulla Qodiriy yoki Alisher Navoiy bu aniq tushunarli bu. Endi mana birinchi navbatda, ikkinchi navbatda otasini yo o'sha sulolani ismi keladi. Navoiy deyapmiz, Qodiriy deyapmiz. Bular endi arabcha-ku, ya'ni arabcha oldik nima yo ruscha qoldirdik nima? Ya endi bu yerda bizni din islom madaniyati bo'yicha bizda yaqinligimiz bor. Bu yerda bir ov yevdan ko'ra bizda shu Navoiy yoki bo'lmasam boshqa mana zoda bo'lishi mumkin yo boshqa har bir nima. Bu juda buni ilona yo nimaga e'tiborga olishni o'zi hojati bor deb o'ylamayman. Xo'sh, Haydarbek aka, javob berasizmi mana shu gaplarga? Mana arab yoki fors tilidan kirgan Navoiy, Qodiriy deb. Endi agarda ruslarni biz bosqinchi desak, haqiqatda bosqinchi. Men o'zi birinchi bo'lib o'rtasida Rossiya o'rtasini bosib olib chiqdim. Arablar ham O'rta Osiyoni bosib olgan-ku. Qancha odamlarni qirgan. Bunda agar bu siyosiy nuqtai nazardan aytayapman. Albatta. Siyosiy nuqtai nazardan qaralsa, arablar ham bosqinchi bo'lgan, ruslar ham bosqinchi. Hali bu borada alohida bahs bo'ladi. Ko'pchilik arablarni bosqinini fath deb hisoblaydi. Yo'q, endi ular o'zini oqlash uchun. Xo'sh, endi bu biz faqat o'zbekcha qolsin desak, o'zbekcha qolsin deb. Unda hali o'zbek izohi lug'atini bir olib ko'ringlar, qancha fors so'zi, arab so'zi, lotin so'zlari kirgan. Endi hayot shunaqa, so'z boyib boraveradi. Mana shu boshqa millatdan kerak bo'lmaganini odamlar tashlab yuboradi, qabul qilmaydi. O'shaning uchun bunaqa narsada har bir ota-onani o'ziga qo'yishga, xohlasin ovni qoldirsin, xohlasin chiqazib yuborsin. Bu uning ixtiyori bo'lishi kerak. Bu muqaddas burch saqlab qolish, hali o'zimni familiyamni. Men o'g'limga boshlab berishim mumkin. Mana hozir aytishayotganda berilsin. Kim qarshi, hech kim qarshi. Kim qarshi bo'lsa bu qat'iy nima bo'ladi? Qani shovinizmga bormaslik kerak. Hamma narsa tinch yo'li bilan, o'zini yo'li bilan, xalq o'zi biladi qanaqa nima qilish kerakligini. Qaysini olish kerak, qaysini olmaslik kerak. U o'z-o'zidan yetarvoradi. Tushunarli. Birinchi rahmat domla. Hali javob berasiz, hali ko'p qarshilar. Bahsimizga Amerika Qo'shma Shtatlaridan o'zbekistonlik yozuvchi Jahongir Muhammad qo'shilyapti. Jahongir aka, sizning fikrlaringiz qanday bu haqda? Qaysi tomondasiz? Men o'rtadaman desam bo'ladi, lekin ko'proq mana o'zbekistonlik domla tomonda bo'layapman hozir. Sababi buni to'rtta nima bilan isbotlab bermoqchiman. Birinchidan, biz milliylikni, o'zlikni orqadan emas, oldindan qidirishimiz kerak. Chunki orqaga qarab ketsak, ertaga ismsiz qolamiz, dinsiz qolamiz, oxir-oqibatda yalang'och bir inson kelib chiqadi. Shuning uchun ham oldinga qarab ketish kerak. Mana shu keyin ikkinchisi mana ruslardan kirib kelgan boshqa deyilyapti. Masalan, men ev qo'shimchasini, o'sha suffiks etimologiyasini o'rganganman. Bu ruslarga turklardan kirib borgan ev, ya'ni uy degan ma'nosida. Yo'q. Endi yana, ya'ni bu bizniki ekan-da, turkiy ekan-da, demak. Albatta, albatta. Endi qarang, yana ruslardan kirib keldi degan so'zlarga bir misol keltirmoqchiman. Asli ota-onasi farg'onalik, keyin Rossiyada yashagan va bugun dunyoni fantastika akademiyasi degan nom olgan Isaac Asimov. Uni bilmagan odam yo'q. Mana shu birinchiligi Chexiyada robota so'zini adabiyotga olib kirishgan, lekin bu shuni konsepsiyasi bilan
Ha, kitoblari bilan boshqa bilan juda ko'p robotlar haqida, ya'ni ruschada ham robota deyishadi ko'p. Mana shu robotlar haqida yozib, butun robot so'zini, robototexnika so'zini olib kirgan bir buyuk odam hisoblanadi. Mana shuni ham 60-yinchi yillarda Amerikada hukumat tergov qilgan, 67-yinchi yilda bu ish yopilganda, o'sha paytda gazetalar ham buni tergov qilgan Ayzek Azimovni. Ruslarga yon bosasan sen, rus kommunistlar tarafdori, Rossiya tarafdorisan deb tergov qilishganda, shunda Boston Globe jurnalisti ham uni tergov qilib bir savollar bergan. Nima uchun siz familiyangizdan ovni olib tashlamadingiz deb. Sababiki uni singlisi olib tashlagan bo'lgan. Shunda juda zo'r uni bir javob bor. U aytadiki, agar meni ovga muhabbatim bo'lganda edi, bugun siz robotmas, robotov deb yurgan bo'lardingiz deydi. Mana bugun hammamiz robot deymiz. Agar bu gap o'sha ovda emas, gap bu qo'shimchada emas, gap o'sha insonning fikrida, tafakkurida, yaratuvchanligida. Lekin o'zingiz olib tashladingiz ovni. Jahongir Muhammadov bo'lmayapsiz-ku o'zingiz. Endi qarang, meni olib tashlashim ham juda qiyinchiliklar. Men 90-yinchi yilda o'sha deputatlik paytimdayoq nima qilganman. Bu juda ham qiyin O'zbekiston sharoitida. Avvalo men Tojikiston bo'yicha bir jumla qilib aytay. Bu man etish, bu totalitarizm, bu noto'g'ri. Mana O'zbekistonda qonunga kiritildi o'sha paytda, lekin qonun boshqa, qonun osti hujjatlari boshqa. Men shunaqa ko'p yugurganman. 9 ta hujjatni almashtiraman deb almashtira olmaganman. Masalan, universitetdan diplomimni almashtira olmaganman. Bolalarimni tug'ilganligi haqida guvohnomani almashtira olmaganman. Menga aytishgan tanish bilish qilib beramiz degan. Lekin o'sha qishloq sovetidagi ro'yxatdan olingan joyda shunday turibdi-da. Hozir ham agar bu Jahongir aka, ko'pchilik adashtirib o'ryapti. Bu endi tug'iladigan chaqaloqlar nazarda tutilyapti-da bu yerda. Albatta, endi men shuni shunga olib kelib aytmoqchimanki, masalan, o'sha qonun osti hujjatida hukumatni ish yuritish joylarida shunga yo'l ochish kerak. Shunda har kim istaganini qiladi. Buni man etib qo'yib taqiqlab emas, hammaga bir ixtiyoriy nima berish kerak. Kimdir istasa ov bilan, kimdir istasa yev bilan, kimdir istasa boshqa bilan qoladi. Zoda va hokazo. Albatta, endi hozir biz orqaga qarab ketaversak, men Jahongirdan keyin Muhammaddan qutulishim kerak bo'ladi. Undan keyin jahonni giridan qutulishim kerak bo'ladi. Undan keyin jahonni o'zidan qutulishim kerak bo'ladi. Oxirgi jiq oladi. Jahongir aka, qarang, oxirgi savol. Mana Omon aziz aytmoqdaki, mustaqillik ism sharifni o'zgartirishdan, ya'ni ism sharifdan boshlanadi, deyapti. Rozimisiz shu gapga? Yo'q, men unga rozi emasman. Omon akani hurmat qilaman, boshqa qilaman, lekin bu mustaqillik g'ururdan boshlanadi. Insonni har bir narsaga g'ururidan boshlanadi. Ya'ni bugun masalan shunga yo'l ochib qo'yilsa, insonlar asta-sekin o'zi bu narsadan o'tib ketar. Men Turkiyada qilingan xatoni qarang. 20-yillarda oxiri, 30-yinchi yillarda boshida Otaturk yoppasiga hammaga turkcha ism olasan deb buyurgan. Hamma turkcha ism olgan hujjatlar. Mana bugunga kelib kim armani, kim yahudi, kim turk, hech kim topolmaydi. Bu birinchidan balki yaxshidir, balki yomondir. Yaxshi emasmi? Lekin ikkinchidan masalan hamma yo'qotganda o'zini, mana biz alfavitni almashtiraverib butun tilimizni yo'qotganda u yerda ham kelib chiqishda hammasini yo'qotilganda. Mana Amerikada bitta odam agar o'zini Jahongir aka, men sizni tushundim. Men shu savollaringizni Baxtiyor akaga yo'llamoqchiman. Baxtiyor aka, marhamat. Biz orqaga emas, oldinga qarab ketishimiz kerak, deyapti Jahongir aka. Marhamat, nima deysiz? Juda yaxshi. Oldinga qarab, masalan, biz turkiy familiyalarga o'tsak, turkcha shakl bersak, bu oldinga ketish bo'ladi mana nazarimda, orqaga ketish emas. Chunki biz buni hech qachon bizni tarixda biz turkiylashish bizni millatimizda bo'lgan emas. Umuman tashqari familiyalar bu nutqimizda eng keng qo'llanadigan so'zlardan. Ular oddiy o'sha boyagi aytganimizdek oddiy atamalardan emas, robotga o'xshagan narsa emas. Bu butun xalqqa keng tarqaladigan narsa. Shuning uchun uni haligi farmon, boshqa qonun tariqasida bo'lganligini sababi ham shundan. Endi ikkinchidan, umuman mustaqillik degani tilga turkiy ruh berishga, biz turk ekanmiz, hammamiz ham turkiy ruh berishga xizmat qilish kerak emasmi?
bizda umuman o'zbek tilida turkiy ruh mana shunaqa qarashlar natijasida ancha yo'qolib boryotganligini bilamizmi? Umuman qanaq qilib biz o'zimizga qaytamiz, o'zimizga qaytamiz deysiz? Til birinchi o'rinda turadigan narsa, millatni belgilovchi birinchi vosita. Baxtiyor aka, Baxtiyor aka, mana Jahongir aka aytayaptiki, yef of bu turkiy narsa deyapti. Shunga rozimisiz? Men shu bu haqida maqola yozganman, mana mush qilib. Bu yozdi yozganman, o'sha haligi gazetada bir sahifa bo'lib chiqqan edi. Of yef u to'g'ri aytayapti. Yef o'sha haligi bitta Kiyev, Kishinyov degan shaharlarning nomida ham o'sha turkiy qo'shimcha borligi haqida men. Xo'p, nima deb bo'lmasam problema? Agar bu problema undan u rus shakliga kirib qolgan, u rusnikiga aylangan. Garchi asli bizniki bo'lsa ham bunaqa so'zlarimiz ko'p. Karandash deymiz. Utyuk. Ha? Karandash, utyuk va hokazo. Yo, o'z ko'p turibdi. Biz unda o'sha ruscha ruh hosil qilgan. Ruslar uni xolasangiz, xolamasangiz bizniki deydi. Siz bizniki deya olmaysiz, garchi etimologik bizniki bo'lsa ham. O'zi Baxtiyor aka, mana o'rganga, uzr, gapingizni bo'lyapman. O'rganganman deyapsiz. Mana qarang, deylik, armanlarda yan, gruzinlarda z bo'lib o'zlariniki qolganda nimaga endi mana shu istilo paytida, rus istilosi deymiz, shu paytda biz nimagadir shunaqa qabul qilib olganmiz Markaziy Osiyo xalqlari yoppasiga? Bir qanaqadir izoh bormi? Bu izoh borligiki, mana men ular misol keltirishdi, ular hammasi o'zi biladigan narsa. Shu i bilan haligi arabcha dey, birinchidan arabchani haligi bunga tenglashtirish kerak emas, ikkinchidan arabcha ham bizga yotligini bilamiz. Men masalan gapirganda turkiylashtirish haqida gapiryapman. Of yef ham emas, i ham emas, zoda ham emas, turkiylashtirish haqida gap ketyapti. Men shuni tarafiman. Endi siz aytayotganingiz, bizlarda xuddi shunaqa zodasi bo'ladimi, iyi bo'ladimi, shunaqa familiyalarda uchraganlarni o'zi ijodkorlarni ichida qanchasi tazyiqqa uchragan? O'sha familiya uchun tazyiqqa uchraganlar yo'qmi? Qarang, mana zo'rlik bo'lgan, o'ruslashtirish uchun zo'rlik bo'lgan. Sovet xalqini vujudga keltirish uchun harakatni bitta qismi sifatida familiyalar xizmat qilgan. Rahmat, rahmat. Mana Tojikistondan bizga qo'shilmoqda tojikistonlik yozuvchi jurnalist Xofiz Mirzo. Agar biz eshitayotgan bo'lsangiz, assalomu alaykum. Alo, Xofiz Mirzo. Alo. Alisher, menda javob bor edi. Afsus, tojikistonlik jurnalistni yo'qotdik. Xo'p, Jahongir aka, marhamat, qisqagina agar javob bera olsangiz. Baxtiyor akani juda hurmat qilaman. O'sha turkchilik borasidagi xizmatlari, boshqalar juda katta. U kishi biladilar, men o'zim ham turkchilik tarafdoriman. Lekin men aytayotganim, O'zbekistonda qarang, bir asos yo'q. Mana meni qo'limda Ernest Begmatov degan odamni O'zbek ismlari degan kitobi. 14600 ta ism kiritilgan mana shu yerda. 99.6% forscha, arabcha. Bor yo'g'i juda bir sanoqli o'zbekcha so'zlar, ismlar kiritilganda ularni o'qisangiz hayron bo'lasiz. Masalan, ko'sak, mazax degan shunaqa ismlar qo'yishni tavsiya qilgan. Men aytmoqchi bo'lganimki, asosini yaratib qo'yaylik. Turkcha so'zlarni, turkcha nomlarni bir lug'atini qilaylik. Mana shu turkcha nomlar, mana shu turkcha ismlar deylik va boyagi qonunni, qonun osti hujjatini to'g'rilab ochib qo'yaylik. Bugungi tug'ilgan bolasiga turkcha ismni qo'ysa, 30 yildan keyin o'z-o'zidan bu narsa hal bo'lib ketadi degan narsani aytmoqchiman. Rahmat, Jahongir aka. Hozir biz bilan aloqaga Safar Bekjon chiqdi. Safar Bekjon Shvetsariyadan. Bu kishi bir yangi gap aytaman, hech kim bilmaydigan bu haqda deyaptilar. Marhamat, Safar aka. Birinchidan, men o'tgan hafta shu masala bo'yicha biz guruh insonlar keldi, mehmon bo'lishdi, bitdi. Mutaxassislarga ketdik. G'arbda, demokratik davlatlarda ismlarga davlat qanday qaraydi? Hukumatlar, davlatlar qanday qaraydi? Siyosiy qaraydimi, ijtimoiy qaraydimi, folklorik qaraydimi yoki diniy qaraydimi? Bizga Yevropa ittifoqiga kirgan Yevropadagi davlatlar 90% diniy qarar ekan. Xo'sh. Nazardan kelib chiqib
ism qo'yilmasini tavsiya qilar ekan. Ba'zi davlatlarda qonunla chegaralangan, masalan, yangi, masalan, O'zbekistondan kelib vatandosh bo'lgan bironta daniyalik yoki bo'lmasa Norvegiya, Shvetsiyaliklarda o'sha joyning mahalliy, mana xristianlik asosida kelib chiqqan qanaqadir ism familiyani pasportini boshiga qo'yib qo'yishga majbur qiladi, oladi o'shani. Ammo bizga hozir bu yerda aytsa, men Ivanov Petrovman deyishi mumkin, rus bo'lsa yo o'zbek bo'lsa men Azimovman, Mahkamovman deyishi mumkin, ammo yangi olgan pasportini tepasiga o'sha xristianlik asosiga asoslangan. Safar aka, sizni familiyangizdan tushunib turibmizki, ofga qarshisiz, ya'ni yo'q, u azaldan tug'ma o'shanaqa, biz oiladan kelyapti bu. Ammo men hozir shuni o'rgandik. Nimaga o'rgandik? Chunki turk dunyosida mana ba'zi aytilyapti, ismlar yo'q, taklif yo'q. Taklifni olib kelishga 10 minglarcha turkiy ism bo'lgan ismlarni mana men veb saytasini hozir qo'yib qo'yishim mumkin, odamlar ko'rishi mumkin. 10 minglarcha turkiy ism bor, istaganini tanlashi mumkin. Bu qonun bilan O'zbekistonda til qonuni asosida kiritilgan. Buni ya'ni insonlar o'zlari qabul qilib o'zlari qilishi kerak. Chunki aytayotganda biz ism familiyani o'zgartirsak arabchadan voz kechishimiz kerakmi, musulmonlikdanmi kechamiz deydi. Yo'q, butun payg'ambarimiz va butun uni sahobalar ismini o'zgartirmadi. Islomdan oldingi ismini qolib ketdi ular. Nimaga o'zgartirmas? Islom ismini o'zgartirish degani emas, islom bir dindir. Biz arabcha ismlarni olarkan go'yoki musulmonlikni olganday tushuntirishadi, bizga unaqa emas. Ya'ni siz Tojikiston prezidenti Rahmon tashabbusini ikki qo'llab quvvatlaysiz, shundaymi? U o'zi davlati uchun, kelajak uchun yaxshi ish qilyapti. Bizga teskari ko'rinishi mumkin, ammo o'zining kelajagi. Hozir siz tasavvur qilyapsizmi? Yana pasport almashtirishda hozir odamlarni qo'rqitib qo'yyapsiz hozir safar. O'zi biometrik, geometrik qilib almashtirib yurishgan odamlar. Biz ijtimoiy folklorni muhokama qilyapmiz biz. Aha. Biz davlat kimligini, davlatlarning kimligi bor, mana ism familiyasiga, pasportiga qarab, ha bu falon davlatdan ekan deb to'g'ridan-to'g'ri chegarada aytadi. Bizgini rusmisan deydi bizga. Ya arabmisan deydi. Tushunarli, Safar aka, siz tushundik endi savolingizni, professor Domlaga yo'naltirmoqchimiz. Haydarbek aka, siz nima deysiz bu Safar akaning aytganlariga? Va marhamat. Men yana qaytaraman. Bitta so'z erkinligi hamma mamlakatda konstitutsiyada yozib qo'ygan so'z erkinligida. So'z erkinligiga shu ism ham kiradimi, kirmaydimi? Ha, kiradida. Demak, shu ota-ona xohlaganicha ism qo'yib, familiyasini berish huquqiga ega. Uni huquqini hech kim bekita olmaydi. Keyin shunday so'zlar borki, mana aytishyaptiki, u ruslardan odam bo'lgan. Yo'q, biz shuni ma'rifat parvar bo'lib, vatan parvar, millat parvar bo'lib, shu bizni o'zbek so'zi ov yeb o'zbeklarga bo'lgan. O'rislar tushunmasa nima, kim aybdor? Masalan, o'sha ruslar 15-16 asrni oling, bizni oling. Yer bilan osmoncha ilm bo'yicha, fan bo'yicha yuqori turardi. Hozir biz endi ular o'zlashtirganini isbotda beraylik. Bolani kichkinalikdan boshlab tarbiyalayman. Juda menga yoqdi, ismlari esimdan chiqib qoldi. Hali g'urur to'g'risida. Har bir millat, o'zbekmi, tojikmi, birinchidan o'zini millatiga g'urur bilan qarash kerak. Agarda hozir bir kishiga do'p kiygizib qo'ysam, o'zbek bo'lib qolmaydi hech qachon. Bu forma. Mazmunga qarash kerak. Oldin mavjud har bir kishi o'zi, masalan, o'zbek deb olaylik. O'zbek o'zbekligini g'urur bilan tilga olib, shu o'zbekka xos bo'lgan xatti-harakatlar, bilimini rivojlantirib borsin oldin. Keyin unda o'zi ko'rinadi. Qanaqa qilib ism qo'yish kerakligini. Mazmun, Haydarbek aka, rahmat. Tinglovchilarga beraylik endi Sadir aka. Tinglovchilar ham kutib qolyapti. Marhamat, Zafar biz bilan aloqada. Zafar aka, nima deb o'ylaysiz? Bugungi mavzu yuzasidan qaysi tomondasiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Of, Yeva, Ova, Vich va hokazolarni olish tarafdorimisiz yoki qoldirish? Olish tarafdoriman. Qanaqadir endi buni mutaxassislar ana qilsa qanaqadir. Men ham bizda bir tonna mutaxassislar o'zlarini fikrlarini aytishdi. Siz nima deysiz? Masalan, Hamza Hakimzoda Niyoziy. Biz shunga o'xshagan qanaqadir o'xshash bo'lsa demoqchi edim-da qanaqadir. Siz o'zingiz qayerdasiz hozir? Rossiyadamisiz?
Yo, men hozir Amerikadaman. Amerikada. Hozir 6 yil. Amerikada misol sizga farq bormi odamlarga? Siz ularga misol ovlik familiya aytsangiz yoki ofsiz familiya aytsangiz, ular bir qanaqadir shunga qarab munosabat qiladimi sizga, ya'ni familiyangizga qarab yoki yo'q bu bunaqa masala. Familiya qilib muomala unaqa qilishmaydi-yu. Lekin aniq masalan bir ruscha gapirgan joyga borsangiz, familiyangizni aytsangiz, masalan o'rcha gapirishib olishadi-da, masalan mani kichkina bolalarim ruschani bilmaydi. Shu sizga qulay emasmi, ya'ni qulaylik nuqtai nazardan? Yo yoqtirmaysizmi bunaqa narsani? Yoqtirmayman. Qonun anaqa bo'lsa, o'zimizni milliy qaradir, endi buni mutaxassislar o'ylab ma'qulda qaradir. Tushunarli. Qonun tuzilsa, milliy bo'lgan yaxshi deb o'ylayman-da. Tushunarli. Katta rahmat, Zafar aka. Mana ko'proq amaliy masalaga ham o'tishga urindik Zafar aka bilan. Mana so'rov natijalariga qaraydigan bo'lsak, so'rov natijalarini albatta dastur oxirida ham aytish mumkin edi, lekin juda muhim natijalar kelib chiqyapti. Xuddiki ehtimol Tojikistondagi natijalarga juda ham yaqin Sadir aka, chunki Tojikistonda ham millat ikkiga ajralib qolgan ekan. Bir tomondan ziyolilar, rahmon parastlar va hokazo, ya'ni yaxshi ma'nodagi rahmon parastlar va yaxshi ma'nodagi ziyolilar deylik, va boshqa tomonda yaxshi ma'nodagi mehnat muhojirlari, oddiy insonlar, ya'ni oddiy mehnatkash odamlar deylik. O'sha, lekin ular mehnatkash odamlar ko'p bo'lganligi uchun, ya'ni aksariyat albattaki Rossiyada bo'lganligi uchun qo'llamayapti bu narsani. Tojikistonda qiziq narsa bo'ldi. Avval mustaqillikka erishgandan keyin hamma o'shnaqa niyoziy, uzr niyoziy deb ani zoda va hokazo qo'shimchalarni olgan ekan. Keyin Rossiyaga oqim kuchaygandan keyin yana qaytib ofga o'tishgan ekan. Hozir endi yana qaytib ikkinchi davrasi ekan ularda. Ancha chigal masala. Xullas, bizni so'rov natijalariga ko'ra ham aksariyat odamlar of yeva ofni qoldirish tarafdorlari ekan. Ehtimol mehnat muhojirlaridir Rossiyadagi. Mana shu amaliy jihatdan qulaylik tufayli qoldirsak nima deysiz degan savol bilan yana bir Baxtiyor akaga murojaat qilmoqchiman. Baxtiyor aka, amaliy jihatdan foydasi bor-ku buni. Yana Rossiyada yurganlar, xorijdagi, ayniqsa Rossiyadagi shu million muhojirlarga qiyin bo'lmasligi degan maqsadida. Baxtiyor aka, eshityapsizmi bizni? Ha, eshityapman. Endi bitta narsa. Gap shundaki, endi muhojirlarga qiyin bo'lmasligida butun til tizimida, butun hammasida o'zgarish qilishni biz endi asosan kelajakda muhojirlar tayyorlaymizmi? Ya'ni mardikorlar tayyorlaymizmi aniqrog'i? Maqsadimiz shumi? Ayzik Azimovlarni tayyorlasakchi. Undoq bo'lsa bo'ladi. Shakl-ku faqat, shakl. Ya'ni yo'q, men yana aytayapman, shakl degan narsa bu tilda muhim narsa. Til shakl bilan ifoda etiladi. O shaklsiz til yo'q. Til bor ichki nutq, haligi ichki til deymiz, namoyon bo'lishi faqat shaklda. O'sha qaysi haliginda bo'lsa ham. Bir haligi akademik grek degan odamni haligi Kievskiy Rus degan asari haqida yozib, Olja Sulaymanov bir qiziq narsa aytgan ekan. Shu odam aytadiki, bu tarixdagi faktni qanday o'rganish, nima maqsadda o'rganish muhim deydi. Va butun sovet tarixchiligi shunga asoslangan deydi. Ya'ni nima uchun, nima maqsadda o'rganganiga qarab talqin qilinadi deydi. Bu yerda ham biz maqsaddan kelib chiqishimiz kerak. Maqsad nimadir? Uni o'zgartirishdan maqsad nima? Masalan, of yefni olib tashlashdan maqsad nima? Maqsad milliylik uchun xizmat qilish bo'lsa, menimcha tabriklash kerak bo'ladi. Maqsad agar bordi-yu, yana o'sha rus internatsionalizm uchun harakat qilamiz desak, unda o'sha ketaveramiz eski sovet xalqi bo'lib. Shunday, to'g'ri aytasiz Baxtiyor aka. Hozir yana bir tinglovchimiz bizga qo'shildi, Muhammad Solih Abutov Shvetsiyadan. Muhammad Solih aka, siz nima deysiz? Balki diniy tomondan umuman kerak emasdir bu ofyevlar. Endi
bir islom ulamosi sifatida marhamat qilib sizga. Xo'p, avvalo assalomu alaykum barcha ishtirokchilarga. Bu masalada meni fikrim shunday ediki, biz hozirgi kundagi O'zbekistondagi mana shu xalqning ismlarini baholashda uchta nuqtai nazardan kelib chiqib qarashimiz kerak. Birinchisi, albatta diniy nuqtai nazardan baholash bu ismlarni va ikkinchisi milliylik nuqtai nazaridan o'sha ismlarni bizning millatimizga qanchalik mosligi va hokazo. Uchinchisi mavjud xalqaro qonunchilik, o'sha hamma davlatlarni konstitutsiyasida insonni haq huquqi, erkinligi va hokazo barcha millatlarni shunaqa yozilgan ekan, mana shu nuqtai nazardan kelib chiqib mana shu ismlar haqida qandaydir bir qonun qabul qilinsa yo qandaydir bir yana nimalardir ishlab chiqiladigan bo'lsa, mana shu narsalar hisobga olinishi kerak deb hisoblayman. Tojikiston hukumatini qilayotgan ishini mana shu xalqaro qonunchilik nuqtai nazaridan xato, diniy nuqtai nazaridan xato deb hisoblayman. Mana qarang, Rahmon bo'lishi mumkin prezident oti. Xuddi shu narsaning O'zbekistonda ham takrorlanishi bu mumkin emas. Bu masalada men Baxtiyor akaga fikrlariga qarshiman. Jahongir akani qo'llab-quvvatlayman. Ikrom aka, Ikrom aka, menda fikr bor edi. To'xtanglar, bir chekadan. Ikrom aka, bo'lay olishar. Marhamat, 1 minut fikringiz tugatib oling keyin. Men aytmoqchimanki, bugungi O'zbekiston fuqarolari ichida o'zbek bo'lgan, o'zbek bo'lmagan millat vakillari bor va dindor bo'lgan, dindor bo'lmagan odamlar bor. Biz hammaga barobar bir xil qolipga solish majburlash kerak emas. Kimdir o'zining nuqtai nazaridan, dinidan, o'zini millatidan kelib chiqib o'zi xohlagan ismni qo'yish kerak va bunga haqli bo'lish kerak. Qonun buni chegaralamasligini tarafdoriman. Tushunarli. Alisher menda fikr bor. Marhamat, bu Otabek Toshev biz bilan aloqada. Marhamat Otabek, fikringiz. Men hozir tegmaydi shekilli. Alo. Marhamat Otabek aka, keyin so'z sizga, Ikrom aka keyin siz. Xo'p, marhamat. Menda ozroq e'tiroz bor edi Muhammad Solih akaga. Bu yerda men aytmoqchiman, oldin millat, keyin din. Chunki tariximiz, bizning tilimiz, urf-odatlarimiz hammasi birinchi navbatda millatimiz turkiylik bilan bog'lanadi. Keyin yana shuni nazarda tutmoqchimanki, mana biz o'zbek deymiz, milliy g'urur deb aytamiz. Agarda shu tushunchalarga sadoqatli qolsak, birinchi navbatda o'sha o'zbek, ya'ni ildizimiz bo'lgan turkiylikka alohida e'tibor berishimiz kerak. A keyin islomiy, albatta islomiy ism shariflarga ham e'tibor berish kerak. Bu narsa o'z-o'zidan jamiyatda odamlar erkin tanlov asosida bo'ladi, lekin urg'u berish kerak. Baribir ham biz o'zimizni o'sha ildizimizdan kelib chiqishimizdan siz Otabek kerak. Siz Toshev emas, Tosh bo'lar ekansiz-da, Otabek Tosh. Shundaymi? Ha, shunday desa ham bo'ladi. Men bir vaqtlar murojaat qilganman 88-yilda, u vaqtlari birdaniga o'sha atkaz qilgan, u vaqtlar mumkin emas edi. O'shanday qolib ketgan hozir ism familiyalarim. Mana shunaqa turkiy familiyalar juda qisqa va qanaqadir mana Tosh va hokazo shunga o'xshagan. Bu umuman estetika nuqtai nazaridan normal holatmi umuman siz? Ya bu normal holat, chunki mana Qashqadaryoda juda ko'p uchraydi turkiy so'zlar. Temur masalan tosh yoki boshqa toshpulat, bular hammasi turkiy so'zlar, juda ko'p anchagina. Biz agar diqqatroq e'tibor bersak, bugungi kunda ham shunday aslida. Xo'p, mana endi Ikrom aka marhamat, hammasini eshitdingiz, ko'pchilikni eshitdingiz. Qaysi tomondasiz? Marhamat. Men hech kim tarafda emasman. Juda ham yaxshi. Lekin aytmoqchimanki, agar siyosiy mustaqillik nuqtai nazaridan kelib chiqadigan bo'lsak, shu kecha kunduzda bizdagi OVF'lar bu bizning kechagi quldorlarimizning bizga zo'rlab tiqishtirgan va ulardan qolgan bir yodgorligi. Endi kim mana shu kechagi quldori bizga zo'rlab tiqishtirgan narsani o'zida olib qolishni ravo ko'rsa, marhamat, yuraversin o'sha quldori bergan
puldori tarafidan orttirib olingan ev ov qo'shimchalari bilan. Va shu jumladan o'zingiz ham Ikrom Yoqubov bo'lib yuribsiz. Ya'ni quldoringiz bergan shu ruslar meni quldorim bo'lmagan, men ismimni ham familiyamni ham tanlamaganman. Bu narsa yodda tutish kerak. Ya'ni O'rta Osiyoni, jumladan O'zbekistonni mustamlaka qilgan, Rossiyani zo'rlab tiqishtirgan bizga siyosatining natijasi edi. Diqqat qilingiz. Mana boya aytib o'tdingiz, javob berib ketay. Armani va gruzinlarda bu narsa yo'q deb. Nimaga yo'q? Chunki armani va gruzinlarda O'rta Osiyodagilar kabi davlatchilik tarixi yo'q edi. Ularning davlatchilik qudrati yo'q edi. Stalin o'sha vaqtda millatlar ishi bo'yicha komissar bo'lgan odam, bu tarix, bu haqiqat. Leninning bir gapi bor, shuni eslab qoling. O'rta Osiyo Rossiya tojidagi eng qimmat va og'ir javhardir. Uni ushlab turgan iplar esa nozik. Nima qilishimiz kerak deganda, o'sha paytda millatlar ishi bo'yicha komissar bo'lgan Stalin, bu javharni maydalaylik va uni Rossiya tojiga zeb qilib beraylik deydi. Va birinchi ishni tilini va tarixini buzishdan boshladi O'rta Osiyoni xalqlarini. Mana bo'ldi, tamom. Oddiygina qilib tushuntirish kerak. U mutaxassislarimiz, mana Jahongir aka ham yaxshi gap aytdi, Safarjon aka ham, bu hamma yaxshi gapni aytyapti. Lekin masalaga, mohiyatga davlatchilik nuqtai nazaridan qaraylik. Endi qarang, Ikrom aka, men tarix bo'yicha juda katta mutaxassis emasman, lekin adashmasam, rus istilochilari Markaziy Osiyoga kelgan paytda bu yerda unaqa familiya degan tushunchalar faqat zodagonlarni zodagonlarga xos bir holat bo'lgan. Ko'pchilik Abdulla familiyasi yo'q, dokumentlari yo'q, bir shunaqa holatga, ya'ni tiqishtirish ma'nosida tartib tartibga qo'yildi shu masala deb, hattoki hujjatlar berildi, ilk bor pasportlar berildi degan, identifikatsiya qilindi odamlar degan tushunchalar bor. Ya'ni buni ham sizni tushundim. Sizni tushundim. Mana endi itlarga ham, mushuklarga ham nom berilib, familiya berilib, identifikatsiya bo'layapti. Endi o'zimizni oborib ana shu itlar darajasiga qo'ymaylik, ruslar bizga hujjat berdi degan. Bunaqa emas-ku. Avvalambor O'zbekistonda mana shu familiyalar masalasini, meni shaxsiy fikrim, zo'rlab o'zgartirish kerak emas. Avvalo siyosiy zehniyatni o'zgartirish kerak. Bir minut bersangiz, bir voqeani aytib beraman. Mana Hamidulla Karamatov degan odam bo'lardi. Bosh vazirning o'rinbosari, ijtimoiy kompleksini nazorat qilardi. Shu odam bir yosh bir xodim sifatida shu odam qatnashgan yig'ilishga bordim, so'radi, sen kimsan, qayerdansan deb. Ikrom Yoqubman dedim o'sha vaqtda. Bu odamda aytgan javobini qarang. Bu nima degani bu? Bu qanaqa gomikdi familiyasi bu? Davlatni ishida, davlatni idorasida ishlaydigan odamni familiyasi zamonaviy va ommaviy bo'ladi. Sen Ikrom Yoqubovsan degandi. Mana zehniyatni ko'ryapsizmi? Qarang, xuddi shu hikoyasi davomi. O'zbekistonda Karimovga murojaat qilinganda Islom Abdug'aniyevich deb murojaat qilinadi. Ya'ni G'ani emas, Ganiyevich deyiladi. Ya'ni qanaqadir shu ma'noda prezident Karimovni bunga munosabati o'sha boshqacha, ya'ni qoldirish tarafdori prezident Karimov. Yo, albatta, chunki siyosiy zehniyat hali hanuz ruslarga qilinadigan sajdadan, qulligidan qutilgani yo'q-ku. Karimov kim? Bugungi O'zbekiston oliy hokimiyatida turgan eshalonni tashkil qilayotganlar kim? Ana o'sha kompartiyaning shinelini tagidan chiqqan kommunistlar. Bu odamlar davlat tepasida turar ekan, na bir milliylik haqida, na bir taraqqiyot haqida gapirish mumkin. Rahmat Ikrom aka, hozir bu savollarni aytganlaringizni men Domla Bobekovga yo'naltirmoqchiman. Domla, eshityapsizmi bizni? Men eshityapman. Eshityapsiz. Oxirgi so'zda men yoqmadi, chunki siyosatga buraveryapti. Karimov haqida yaxshi gap aytmayapti. Chunki ming naqa o'ylasam, O'zbekistonni mustaqillikka olib chiqqan birinchi prezident bu Islom Abdug'aniyevich, Karim Abdug'aniyevich. Hech qayerda Abdug'aniyevich deydi, ruslar Abdug'aniyevich deydi, lekin kitoblarini oling, bor joyda, hamma joyda Abdug'aniyevich deb ishlatilgan. Yoki unisini Islom Karimov deb aytilyapti. Endi odamlarning zehniyati deyapti, odamlarning zehniyati qutilgani yo'q shu hali ruscha bir nimadan va bu quldorlar zo'rlab tiqishtirilgan. O'ylab aytish kerakda endi. Qalay shaxsiyatga tegmasligi, ilmiy munozara bo'lish kerak, siyosiy munozara bo'lish kerak emas.
ism haqida ketganda. Xo'sh, mana ilmiy nuqtai nazardan Haydarbek aka, gaplaringizda jon bor. Ilmiy nuqtai nazardan mana shu keskin gaplar aytilmoqda. Mana xususan Ikrom Yoqubov bu quldorlarni qullarga bergan ismlari demoqda va kim shunaqa xohlasa yuraversin deyapti. Bu keskin gaplarga qanday qaraysiz? O'zbek hech qachon qul bo'lgan yo'q ruslarga. Mana shu ruslar davrida ham qancha qo'zg'olonlar bo'ldi. Buni aytishmayapti. O'sha kolonial davrda ham qo'zg'olonlar bo'ldi. Bo'ysungan bo'lsa ham u majburiy bo'ysundi unga xizmat qilish uchun. Lekin haligi ismni boshqalarda o'zgartirish to'g'risida haqiqatan mana aytishdi. Hujjatlar to'g'irlash boshqa. Man bilishmasman. Hali hujjatlar bilan o'sha shajarayu boshqa narsani ko'rib chiqqanman. Haqiqatan hamma joyda o'sha ibn bin deb naqa ishlatilyapti. Ruslarda shuni tarjima qilayotganda, chunki bir xil ismlari ko'p bo'lgan. O'shanda ular o deb qo'shib o'shani familiyasini bildirib ishlatishgan. Bu keyinchalik o'zi bilan kirib ketdi. Haqiqatan zodagonlar boshqalar bilan aloqa bo'lgandan keyin diplomatik munosabatda bo'lganda o'sha o'zbekda forsda yozilgan hali xatlarni rus tiliga tarjima qilganda o'sha podshoyu o'sha tashqi ishlar vazirligida ko'rish uchun ov qo'shib berishgan. Bu hujjati bor. Qancha xohlasa man to'g'ri berishim mumkin. Bu bir. Ikkinchi, agarda ilmiy munozara qiladigan bo'lsak, marhamat, biz Turon Fanlar Akademiyasini tuzganmiz. Maqbulat nomli o'rtaqo Osiyo qanlar tarixi institutiga ham bu g'ali nohukumat, nodavlat tashkilot. Turon tarixi jurnalini chiqazamiz. Ham o'zbekcha, ham ruscha. Marhamat yozishsin. Mana bu hozir aytilyapti, biri eslab qoladi, biri esdan chiqib ketadi. Albatta yozma bo'ladi. Marhamat, men bosh redaktorman, jurnal o'zimiz qo'limizda. Lekin haligi siyosatni aralashtirmay, faqatgina ilmiy yondashib turib, marhamat yozishsin. Mana muzokarani davom ettirishimiz mumkin bu yerda. Marhamat, ilmiy javob bersam. Marhamat, javob bering, bir minut lekin vaqt juda vaqt o'tib qoldi. Ilmiy munozara deyapti. Sizning qanday ilmiy munozara olib borishingiz sizning ustingizdan hukmron bo'lib turgan siyosatning qandayligiga bog'liq. Hech qachon siyosatni ajratgan holda sof ilmiy munozara olib bora olmaysiz. Bu ahmoqlik bo'ladi. Bunaqa davr bo'lmagan hech qachon. Xo'sh, rahmat sizga. Muhammad aka, Jahongir Muhammad, siz nimadir deysiz? Mana ko'rdingizmi, adashib qoldim. Men aytmoqchi bo'lganim, bugun biz Rossiyaga juda ko'p tomonlardan qaram, ya'ni O'zbekiston. Mana Islom Karimovni Kremldagi gaplardan ham ko'rdingiz, boshqa. Lekin mana bu qo'shimchalar ularni oldida hech narsa emas. O'zbekiston to'la mustaqil bo'lsa, bu narsalar o'z-o'zidan bo'lib ketadi. Bugun bir oddiy o'zbek pasportini almashtiraman desa, yo bir hujjatini almashtiraman desa, million pulni sarflasa ham qiynalib ketib qila olmaydi. O'sha universitetlar, o'sha qishloq sovetlari, o'sha ZAGSlar shulardan ola olmaydi. Mana shularga sharoit qilib qo'ysa, erkinlik bo'lsa, o'zbek o'zi tanlayveradi. Ya'ni uni oilasiga kiritsa, bu ismni qo'y deb majbur qila olmaysiz. O'zi dunyoga qarab, zamonga qarab, zamon turkchilik tomon ketyaptimi? Turkcha ismlarni tanlaydi. Yo'q, o'zi qo'ri, masalan, o'zini anglagani turkchilik tomonmi? Turkcha ismlarni tanlaydi. Shuning uchun ham mana shunga bir umuman muhit bo'lish kerak. Tushunarli. Katta rahmat. Mana endi eng asosiysi albatta juda qizg'in munozara bo'ldi. Juda ham zo'r ilmiy ham siyosiy ham nima deydi? Qaysir ma'noda tarixiy munozara bo'ldi. Rahmon, prezident Rahmon bizga bugun bahs onlaymizga mavzu qilib berdi. Endi so'rov natijalariga kelsak. Siz o'zbeklarning familiyasidagi ruscha qo'shimchalarni olib tashlanishini aniq ifoda etuvchi qo'shimchalarni olib tashlanishi etuvchi qonun qabul qilinish tarafdorimisiz deb qo'yganmiz. Ya'ni qo'shimchalarni olib tashlanishdi. O'sha of F'larni olib tashlash tarafdorimisiz deb qo'yganmiz. Ha, qonun qabul qilinish tarafdoriman shunday deganlar 72 ta bo'ldi va juda ham ko'pchilik yo'q, hech qanday bunday qonun qabul qilinmasin deganlar mutlaq aksariyat 207 kishi bo'ldi. Demak, dastur davomida aytgandek, oddiy odamlar
hamma narsani amaliy tomonini o'ylashsa. Rahmat. Demak, bugun bahsimizda tarafanlar doktor professor Haydarbek Bobekov, tilshunos olim Baxtiyor Isabekov, Jahongir Muhammad, Safarbekjon Otabektosh va boshqalar qatnashdi. Hammalaringizga rahmat. Yana ozodlik to'lqinlarida uchrashguncha xayr, bahslarimiz davom etadi.